Шоу Girl в этом клубе просит снять очки. Bobur alishamiz. Hali ham o'zini kuchida. Xonadagi eng chiroyli odam kim? Javob, конечно. Rek bor. Do'stlar, hammaga xayrli kun, kech farqi yo'q. Ahror Alixonov kanaliga xush kelibsizlar. Bizda toifalar rubrikani ikkinchi qismi, juda ham ko'p odamlar so'rashibdi. Shuning uchun bizda boshqacharoq mehmonlar bilan toifalarni ikkinchi qismini olamiz. Yes! Ah, sorry. Abuser! Baburello! Jahon aka! Qarsaklaringiz. Ahror Alixonov. Rayhon Mi! Qarsaklaringiz. Ozoda Jo'rabekova va Dudoshli. Menimcha, o'yin qoidalarini bilsanglar kerak, lekin bilmaganlar ham bor oramizda. Shuning uchun kelinglar, hammasini hozir tushuntirib beraman. Qoidalar avvalgidek. Bizda ikkita komanda bor. Har birida 3 tadan ishtirokchi mavjud. O'yin 10 ta raundlarga bo'linadi va har bir raundda men qaysidir toifani aytaman. Aytaylik, kino toifalari. Va ikkala komandadan kelishgan holda bitta ishtirokchi battle qilishga chiqadi. Va har bir battlega chiqqan ishtirokchi u o'ylashi bo'yicha 30 soniya ichida qancha kino toifalarini ayta olishini aytadi. Aytaylik, 7 ta. Va qarshida o'tirgan ishtirokchi u aytgan sondan ko'proq aytishi mumkin. Aytaylik, 10 ta. Agar birinchi komanda ikkinchi komandadagi ishtirokchi 30 soniya ichida 10 ta kinoni ayta olishligiga ishonmasa, ular "Ayta olmaysan" degan javob berishadi. Va 10 ta kinoni ayta olaman degan ishtirokchi endi 30 soniya ichida shu 10 ta kinoni aytishi kerak bo'ladi. Agar qoidalarni tushunishga qiynalgan bo'lsangiz, o'yin jarayonida tushunib olasiz. Bizda sal qoidalar o'zgarilgan. Nima desanglar, endi bolalarga qarshi qizlar chiqishadi. Sizlarni komandanglarning nomi nima? Ahrik. Ahrik. Ahrik jamoasiga qarshi sizlarni Dor. Dor? Nimaga dor? Просто topsin nimaga dorligini. Kelinglar, endi birinchi toifadan boshlasak, bitta temp berib yuboramiz. Birinchi toifa bizda kasblar toifasi. Kim kim kasblarda, kim ko'proq kasblarni biladi? Man hech narsa bilmayman. Проститутка потом shunaqadan ketasizda, tushundingizmi? Nima? Kasb, просто профессия, типа. E bo'ldi, ey, обсуждение mumkin. Yo'q, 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 kim kimligini tanlayapmiz. Kim? Dosh bizada birinchi bo'lib. Tanlab oling, lekin обсуждение qilish. Man. Bo'lmasam boshlaymiz kasblar toifasidan. San qancha ayta olasan? 5 ta. 8 ta. Sanab olganda, так mana shu. O'zingga ishon, o'zingga ishon, давай. 9 ta. 11 ta. 12 ta. 13 ta. 15 ta. 16 ta. Серьезно? Bu aytolmaydi. Aytolmaydi. Ey, aytadi. 16 ta, jinni, 30 sekundda. O'tkazsa mana 30 sekundda dedi. 45 ta aytdi. Kimdir? 17 ta. 17 ta. Ha. Easy ball. Ve bo'ldi, ey, 17 tasini aytdi. Jim o'tir, jim o'tir. 18 ta. Ishonma, ishonma. Aytoliydi, aytoliydi. Ishonma ayol makriga. Bo'l, bo'l, aytolmaydimi yo aytolmaydi? 19 ta aytaman. 19 ta. Ishonmayman. Ishonmaymiz. Ey, ishonmayman deyapti. Ishonmaymiz. Ishonmaysizlarmi? Реально sana. Yo'q, vaqti yo'q. Дай. Любой kasb kiradimi прям? Абсолют. Любой. 100 talik. Okey, okey. Okey, давайте. San 19 ta kasblar toifasini aytib berishing kerak 30 sekundda. Tayyormisan? 1, 2, 3, погнали. Farrosh, fohisha, street eskort, E, unaqa emas. Tanzor, oshpaz, milisa. Повтор. Kuldirmalaring. Keyin kim edi? O'qituvchi. Kuldirma, operator, montajyor, boshlovchi, jurnalist, futbolist, quruvchi. 3, 2, 1. Bo'ldi. 14 ta aytding. Bunaqa boshlanishdan keyin qiyin, qiyin. Bunaqa boshlanishidan o'zi aytolmasligi aniq edi. Nimada boshlandi? Farrosh, fohisha, Сразу bit eskort dedi. Xullas, Yutqizdik. Birinchi raundda Dor komandasi 1 ballni qo'lga kiritishdi. Qoyil. Так, okey. 1-0 yutqizasizlar. Вы сосете, ребят. Endi ikkinchisi. San yaxshiroq bilishing kerak. И sizlardan вроде siz yaxshiroq bilishingiz kerak. Xullas, ikkinchi toifa bizda valyutalar. Men bilishim kerak ekan, типа. Ha, puli ko'p, puli ko'p. Mani pulim ko'p. Суба, братик. Абрикос, трос, кокос, манго, пиво и насос. Кейн Веласкес and Margaret Grey, Человек-паук, DJ. O'tiyban, ey, uzr. Ego, bizani egoyimiz. Endi sizlardan kim qancha valyutalar toifasini aytishini aniqlab olishimiz kerak. San nechta ayta olasan? 5 ta спокойно. 6 ta. 7 ta спокойно. 8 ta. O'zi shuncha valyuta bormi? Bor, bor, bor. Rupi. 9 ta ayta olmaysiz lekin. Ishonmayman. Go! 8 tami? 8 ta, da. Yo'q, 8 ta aytadi. Ikkinchi raundda Rayhon Mi 8 ta valyutalar toifasini aytish kerak bo'ladi. 1 2 3. Dollar, rubl, rupiya, tenge, so'm, so'm, tenge, yana yuan, won, dirham. Aytdi o'zi, aytdi o'zi. Man ketdim, man ketdim, man ketdim. Qarabsan-de. 11 sekundda aytdi. Ko'proq davlatga sayohat qilishi anasi bu. Maqtanmang, u bu тупой просто. Chichvorning qizlarga ham yutqizasanmi? Go next toifa o'zi давайте tezroq bundan o'tib ketaylik. Meni sag'ri his qoldi. Babur yutqizganini ko'rdingizmi? Yomon 11 yutqizdi. sekund. Mahallada xolalar gapirib yuribdi даже. Babur yutqizdi-da. Qaytgacha sizlar qaysi komandaga болеть qilasizlar? Bolalarnimi yoki qizlarnimi? Kommentariyada yozib qoldiringlar. Like va подписка qo'yishni ham unutmang. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ying. Obuna bo'lsangiz sizlar minnatdorchilik bildirgan bo'lardik. O'zi призовой bormi? Призовой? Respekt. Yo'q. 2-0 ga yutyapmizmi? Okey, 2-0 hozir qizlar jamoasi bolalarni yutishyapti. Ozoda Jo'rabekova bilan Jahonmi. Bizda Reklama bor. Kutinglarni qisinglar endi. Uchinchi toifa bizda sport turlari. Ребят, easy. Man ko'p bilaman lekin. Aytinglar. Siz qancha ayta olasiz? Sport turlaridan nechta ayta olasiz? Ikkita. 30 sekundda ikkita. Ебать уверенно, блядь. Futbol, basketbol, все. Easy. 7 ta ayta olaman. Ikkita olayman. Haligacha. Mayli, 7 ta. 8 ta. 8 ta? 11 ta. 12 ta ayta olaman. 13 ta. Kim stol tagidan kirdi? Bu hozir deformatsiya qilish kerak. Hozir stolga boshladi. 14 ta ayta olaman lekin. Javob ham stol tagida. Aha, ah, javob. Bo'pti. Siz qancha ayta olasiz? 13 ta. 14 ta. 15 ta. 16 ta. 17 ta ayta olaman. 18 ta. Sport turlari. Ha, bilib turibman. Yana bitta qaytargin. Nechta ayta olasiz? Nechta dedik? Ichida Jim turinglar. 18 ta ayta olaman dedingiz. Sizcha nechta ayta olasiz? 18 ta ayta olaman buni. Ayta olasizmi 18 ta? Yo'q. Zo'r разговор. Telegram chatda yozishyapsizlarmi? Ayta olasizmi? Ayta olmayman. Ayta olmayman. Ayta olmayman. Nechta ayta olasiz? 18 ta ayta olmayman lekin. Hop, nechta ayta olasiz? Men 18 ta ayta olaman. Ayting, ishonmayman. Uchinchi raundda sport turlari toifasini Jahon aka 18 ta aytmoqchi ekan. Chichib yuborsangiz ko'zingizga. Chalg'itmalaring, kulmalaring, chalg'itmalaring. Ketdi. 1 2 3. Futbol, basketbol, voleybol, gandbol, grappling, karate, taekwondo, dzyudo, suv polosi, hop, suzish, butterfly suzish, и boks, boks, keyin Formula 1. Да, NASCAR Formula 1, NASCAR 3, NASCAR 1. 2 1. Nega? U sport qilib yotibdi bu. Nimaga kibersport aytmading? Maylida kim yoz comeback qilamiz. Yo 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 yo. Abu bilan Abuga ishonamiz biz. Unaqa qarama, 11 sekund yutqizmadimmi? Uchinchi raundda qizlar просто в сухую, бля. Ведущий zo'ra. Просто лохи. Okey, sizlar yutyapsizlar. Bilamiz, bilamiz. Все хорошо. To'rtinchi toifa bolalar реально мужской тема. Реально мужской тема. Gullar toifasi. Voy. Qanaqa bo'ladi u? Baburello chiqsin. Ozoda chiqish kerak edi shu joyga. Baburello qizing bor-u. Ha, gul bergansan. Давайте, man. Atirgul, roza poza, Давайте, lolalar. давайте, давайте. Roza poza hisoblanmaydi. Matu fatu jinti. Alishmasa ham bo'ladi. Yo'q, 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 alishish kerak. Давай, Dudashko. Man eshittiraman sizga. Hech bola bilmayman gullardan. Ne? Gullar подарка qilishingdimi? Rostdan Ozoda chiqish kerak edi. Ozoda ko'p подарка qilishadi. Ey, qachon? Marionda ham kiradimi gulga? To'rtinchi raundda gullar toifasidan sen qancha ayta olasan, jigarim? 10 ta dedim. 10 спокойно, брат. Okey. Rayhonbek постоянно PKda yotdilar, yo'q. Suv bering, iltimos. Javob organizator ukam. Biz съёмка miz Afrikada bo'lyapti, shuning uchun suvda ozgina muammo bor. Hop, 11 ta dedi. Sen qancha ayta olasan? Ey. 11 yarim bor, 11 yarim bor. 13. Uy bitta. Ayta olmaydi. Спокойно. Aytadi bu. Har kuni qiz девушка siga gul olib yuradigan bola. O, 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 o. Yaqinmisizlar deyman. O'zingga ishonasanmi? Да, реально, реально. To'xtang. Siz ayta olmaysiz lekin undan Ayta olmayman o'zida. Yo, ishonmay, Ishonmayman. Yo'q, ishonaman, o'zimga ishonmayman. O'shaning uchun et. 13 tami? Ha, et. Go'mi? Go. Bosing knopkani, bosing knopkani. Chichdi. Bobur oldida aytyapman, chichib yubordi. 13 ta? 13 ta gul. Qilib yo'q uncha gul. Ya bak. Irgangandek qilyapsizlar. Kekirmaysizlarmi sizlar? Yo'q. Uzra. Uchala. Mana yivanni qara. Hisoblama jinni. Ishonmaysanmi? Yo'q, yo'q, ishonmayman. Sen nechta aytishing kerak? 13 ta. Давайте. 1 2 3 ketdi. Hozir esdan chiqib Roza. Mama. Роза, гортензия, ромашка, кактус, sumli gul, одуванчик, o't, o't, gazon. To'xtang, to'xtang. Кактус, кактус. Marihuana. Mana gulga. To'xtang. Gazon gulmas. Yo'q, hisob, marihuana gulga kirmaydi. Гортензия, хризантема, пиановидные розы, пиановидные 2 балаболцы, балабо. Bala nima? Qaranglar, bolalar, men sizlarga zo'r taktika o'ylab beraman. Просто bularga ishonmanglar bo'ldi. O'zlari qilishsin bo'ldi. Eng qiziq o'tdi dedi, gazon dedi. Блядь, гений, гений. O'ylashim bo'yicha videoni oxirigacha уже перемотать qorsanglar 10-0 ga сосать qolgan bo'lasizlar, ishoninglar. O'ylagim kelmayapti man. 4-0 mi necha? 4-0. To'g'ri. O nechta aytdim man реально? Bittadan keyin yo'q bo'ldi, Rozani bilarkansan faqat. Uxlab yubordinglar bitta. Gazon bilan o't nima? U gulmas. 5-toifa bizda aktyorlar toifasi. Men aktyor bilmayman. Man bilmayman. E? Qo'ysangizchi, turkcha aktyorlarni bilasiz-ku. Men bilaman, aktyorlarni yoritib tashladim. Sizni bilaman qanaqa aktyorlarni aytishingizni. Bo'pti, aytolmayman devoringlar, o'zim zo'r sanab beraman. 5 ta ayta olaman. 8 ta. 10 ta, 12 ta. 13 ta. Ayta olmaysiz. 13 ta aytolmaymanmi? Всё, go. Любой aktyor bo'laveradi, menga qo'y. Voy, блин. Ketdi. Yo'q. Yeva Elfi. Voy, Ishonishmadimi? Yo'q. Любой aktyor bo'lmaydi. Любой aktyor bo'ladi, Любой aktyorga aktyor kiradi. bo'ladi. Всё, aktyor, aktrisa, go. Блин, ketadi hozir mana. Mazza qilib eshitaman, mazza qilib eshitaman. 1 2 3. Evelfi, City Fox, Jordi, Johnny Sins, Cherry Divelli, Sola Zola. Kim ular? Kunduzi aktyori ham. Adiz Rajabov oti. Yana kim bor edi? Bo'l tezlash, 8 ta. Raj Kapur, Shohruxxon, Aishwarya. Yana kim bor edi? Американец lardan. Brad Pitt, Boshlovchi. Leonardo DiCaprio, DiCaprio. Diana Ryder. 13 ta bo'ldi. 13 ta etdi. E, sen 31 ta bo'lib ketdi. Ha, 28 28 da qaradim. Endi unaqa qilmalaring. Bo'pti, bitta ochko berib yuboring. Ha, bo'pti, bitta bal ekan. Bitta ochko olinglar, shu yerdamisizlar? Давай, давай, bolalar, o'tir, ko'rinmayapsan. Jamoa, biz comeback qilamiz. Biz ishon. Ego, ego, ego. E, Angela White aytmanman. Bo'lyapti. A, bu kimlarni aytding? A bu kimdan aytding? Как будто ko'rib. Блин, вообще kim u? Блин, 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 блин. 5 raundda va nihoyat bolalar jamoasi yutishdi. Ularda bitta ball bor. Comeback is real dedi. Xullas, 6-toifa bizda mevalar toifasi. Mevalardan qancha ayta olasiz? Yeganlarimni aytaymi? Voy, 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 что? Давайте, давайте, давайте. Xo'p, qancha ayta olasiz? Ikkita. 11 ta. Qancha ayta olasiz? 12 ta. 15 ta. Aytolmaydi, брат. Aytadi. 16 desam ishonmayman deysiz hozir. 17 ta. 17 ta aytasizmi? Aytaman. Bo'ldi, 17 ta aytasiz. 6-raundda Ozoda Jo'rabekova 6 ta, 17 ta mevalar turini aytib berish kerak. Endi boshlamadim. 3 Banan, apelsin, mandarin, shaftoli, malina, Yutqizdik. qulupnoy, ananas, kivi, o'rik, Ey, gilos, olcha, Jimlar, ey, iltimos. Yeyapman man. голубика, Голубика? Abobika? Голубика? avokado, avokado, Sosobika? Pomidor ham kiradi mevaga. pomidor, bodring, qovun, tarvuz. Voy, овощ, овощ kirmaydi. Pomidor kiradi. Tarvuz это Poliz ягода. ekinu. Daraxtda o'smaydi u. Mevaga kiradi lekin. Iyi biladi. Pomidor, bodring bugundan. Pashshonni qo'ysa, men mevalar qatoridaman. Pomidor bilan bodring. Koreyada shunaqa deb hisoblashadi, to'g'rimi? Biz qayerdamiz? Biz qayerdamiz hozir? Nima farqi bor? Koreyaliklar shu yerdamisizlar? 6-raundda общий счет 2-4. Comeback is real. Давайте, bol. Ego, ego, просыпайся. Sen shuncha harakat. Ey, urma, urma, urma. O, как раз. Давай. Брат, ishon, ishon, ishon. 7-toifa futbol komandalari. Yes! Man bilmayman. Ni futbol ko'rmayman, ni futbol ko'rmayman, ni futbol ko'rmayman, ni futbol ko'rmayman. Qara, gazon, o'tlar, futbol komanda emas. Go, go, o'ylanmay, o'ylanmay. Qancha, qancha ayta olasiz? Ayting siz, ayting. Qancha ayta olasiz? Uchta, 3 ta deyapti. 4 ta. 20 ta to'g'ri. oltita, 7 ta chunki Ronaldo. sakkizta. Chunki nima? Messi. Messi. 10 ta. 12 ta. Aytaver, ayta olasan, ayta olasan. Ayta olasan. O'chalar Real Madrid, Atletico Madrid, Madrid bor, hammasini sanatashsin ham taqqa chiqadi-yu. Что-то man ответственность qilyapman, hozir hamma qarayapti. Yutqizsang ko'p bo'ladi-yu, futbolist bo'lib turib. Ayting, a, nechta dedingiz? Sasol. Voy, nima deyapman? Voy, бля. 12 ta dedim. 15 ta. Aytolmaydi, точно. Ne yaz, aytaman. 16 ta. Ayta oladi, ayta Sen futbolistsan. oladi. Uyat, ayta olsa, 16 ta. 17 ta. Aytolmaydi, Rayhon. Ishonmayman. Ishonmaysa, bo'ldi. Хорошо deb. Bo'ldi. Balsiz ya. Bobur shoshmasdan Ispaniyadan kirib ket. Bo'ldi, tezroq ayt. Давай, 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 bitta хотя бы yutib. Ego, ego, давай. Брелок, Исагиевич, Мегрбача, давай. Malita o'qib ketdi. 1 2 3. Реал Мадрид, Барселона, Атлетико Мадрид, Аль Наср, Blaze, Unwanted, Динамо, Спартак, Broke Boys, Angliya, Angliya. Так, Манчестер Сити, Манчестер Юнайтед, Интер, Златан Ибрагимович и... Sorry, sorry. Ювентус, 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 Милан, Арсенал, Манчестер Сити, блядь, Пахтакор, Бунёткор, Брайтон Бич. Стоп! Nechta? Стоп. Yes! Nice! Zlatan Ibrahimovich deganingni unut. Unut, uni yo'q, Zlatan Ibrahimovich. Zlatan Ibragimovich. Italiya bo'ldi. Kelvin Klerdan ham o'tdi-yu bu hozir. Брат, bo'ldi. Tichib qo'ydingiz. Bitdimmi? E, uyg'oninglar, uyg'oninglar, uyg'oninglar. Yetib oldik. Uyg'onganlar shu yerdamisizlar? Uyg'onganlar. Bitta zavod. Voy, qo'y, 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 qo'ya qo'ya. Qiz, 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 avaz qiz. So, okay. Bizda 8-raund shaharlar toifasi. Oo. Harf-ku bu, Qashqadaryolik-ku, bilmaydi bu. Harfrog'ini chiqaringlar o'zinglardan, iltimos. Man chiqing. Chiqing, o'tiring, bo'laveradi. Harfrog'idan desa, mal. Kimdir chiqishi kerak-ku, ha, almashish kerakmi? Alishish kerak. Harfinglar chiqinglar, iltimos. Bizada ham harf chiqdi-da. Shahar ko'rmagan chiqdi-da bizada. Harflilar shu yerdamisizlar? Ozoda, menga ishonib o'tir, bo'ldi. So, давайте go. Qancha ayta olasan shahar? 3 ta, 8 ta, 9 ta, 16 ta, 17 ta, 19 ta, Aytolmaydi. Ayta oladi. Aytolmaydi. Ko'tanagal aytolmaydi. 20 ta. 20 ta, 21 ta. Ayta olmaysiz. So easy bilan подловил. Qara. 8-raundda shaharlar toifasini Ozoda 21 ta turini aytib berish kerak. Tayyormisiz? Ha. 1 2 3. Toshkent, Samarqand, Buxoro, Andijon, Navoiy, Qarshi, Qoraqalpoq, Turkmaniston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Rossiya, Italiya. Davlat ular, ular davlat. Almaty. Da, man bilmayman. Astana ayt. Almaty, Astana, Vo, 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 vo. Seul. Seul, Pusan. Pusan. Nima aytib turibdi Vo, mana vo, vo, vo. Dudosh. London, Italiya, Parij. Stop. Bo'ldi. Stop. Comeback. Aytdim-ku bilmayman deb. Bo'ldi. Do'stlar, comeback qildik biz. Comeback qilganlar shu yerdamisizlar? Xafa bo'lmanglar, lekin yaxshi bo'lmadi. Toshkent, Andijon, Farg'ona, Qozog'iston. 8-raundda bo'ldi, bular yetib olishdi. To'g'ri to'rt. To'g'ri to'rt. Biz yana oshib ketamiz hozir. Boyla boyla bilan, родной lar, родной lar bilan. Ketdi anundan. Bitta. Landi, landi, o'yin boshlandi. 5 karra 5, 25. Bo'ldi. To'g'ri to'rt общий счет. 9-toifa bizda anime. Mana. На самом деле, men yutqizaman, реально o'tirsam. Chunki men Boring, siz o'tiring. 3 ta anime ko'rganman. Idda hentai ko'rganman. Chintaydan boshlayman, брат. Hentai ham bo'ladimi? Lyub, yo, a? Nima u? Hentai ko'rganlar shu yerdamisizlar? Bo'ldi. Nechta aytasan, Jahon bo'pti, ayt. Men endi sen bilan ancha yillik anaqa Maqsadga o'taylikchi. Nechta ayta olasiz? 2 ta, 5 ta. 6 ta. Ну, 8 ta. Kim qildi shu ishni? 10 ta bor ekan, 10 ta ayta olar ekanman. 12 ta. 13 ta aytay, 14 ta aytaman. 15 ta aytaman. 15 ta aytasan? Ha. Aytolmaydi. Nimaniligini Aytolmaymanmi? Вообще ko'payib ketdi-da, lekin. 15 ta yo aytolmayman. 16 ta aytaman, bo'pti. Aytolmaydi. Aytadi, aytadi, aytadi bu. Jinda bu. Bu qiladigan ishi yo'q buni. Anime ko'rmaydiganlar bu yoqda chekkada o'tiribmiz. Да. Voy, sizlar вообще sigma bo'yagansiz. Ketdi. Landi, landi. O'yin boshlandi. Yoshligida shunaqa o'yin o'ynaganmisizlar? Chikki, brikki, pachki. Yo'q. Qani kelinglar endi boshlasak. 15 ta dedim. E, 15 emas, 16 ayta olmayman. 16 ta. 16 ta deysan. Siz qancha? Qara lekin, ko'paytirsang men ishonmayman boraman. Qo'rqitma meni, 17 ta ayta olmayman. 100 Ishonmayman. Bo'ldi, hop. Всё, ayta olasizmi? 9-raundda Jahon aka 17 ta anime turlarini aytib berish kerak. Давайте. 1 2 3. One Piece, Унесенные призраками, Атака Титанов, Наруто, Боруто, Тетрадь смерти. Человек-паук. Rejim tur. Твое имя, Suzume. Oxirigacha aytish kerak. Nima Suzume? E, bo'ldi, bo'ldi. Chalg'itmanglar. Yana ketdi. Men stop qildim, boshdan boshlab ketamiz. 8 ta aytdilar. Deadlock, Blue Lock, Ходячий замок. Soto, Toro, nima edi? Ne nima? Maya, Maya. Bo'ldi, stop, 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 stop. Chichib yubordingiz aka. Бля, bera olish kerak edi. Bleach bor edi, Tororo bor edi. Turadi, bo'lib turadi aka. Rahmat. Xafa emassizlar, to'g'rimi? Xafa emassiz, ha bu? Sizlarda 5 ta ball, bularda 4 ta. 5 5 qilaylik bitta. Bizda final raundi bo'lishi mumkin. Bizda ekstra raund ham qo'shilishi mumkin. Lekin sizlar yutsanglar bo'ldi. Shu bilan tugatib yuboramiz. Agar sizlar yutsanglar, yana bitta ekstra taym qo'shiladi. 10-toifa bizda kitoblar toifasi. Вообще nolman. Hamma тупой-ku. Man kitob bilmayman. Hech kim yo'q bu yerda aqlli. Siz sal aqlli, keling. Ne o'tirib olding o'zingcha. Aa, deb yeb uchta kitob o'qib olgansan. Nima deydi hozir bilasizmi? Etik kiygan mushuk bo'ldi. Voy, o'qib tur. Ey, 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 ey. Ha, bular nechasini o'ynayapti? Boydan beri nima bo'lyapti desam, Man rostdan bilmayman lekin. har doim mana shunaqa duosi bor-ku siz. Yo'q, man rostdan Xafa bo'lib qolishimizni xohlayapsizmi? rostdan bilmayman, rostdan. Вот. Go, go, go. Nechta, nechta? Bitta ayta olaman. Bitta, 10 ta. 10 ta? 10 ta, спокойно, да. 3 ta ayta olaman. Voy, 10 ta deyapti, 10 tadan oshirish. Go, men bitta ball olib ketaman, реально olib. Ha, 11 ta. 12 ta. Ishonmayman. Ishonmaysizmi? Go. Kulma, kulma, kulma. 12 ta kitoblarni aytish kerak. Baburello 10-raund ketdi finalni. 1 2 3. Maktabdagi природоведение, algebra, geometriya, geografiya, zoologiya, anatomiya, война и мир, квадрант денежного потока. Тихо! Богатый папа, бедный папа, разумный инвестор, азбука. Nechta qoldi? Bittami? Так, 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 так. Экономика, природоведение, прошедшие дни и Минувший emasmi? Гоголь, Кизару, путь успеха. Легенда! Легенда Кизару путь к успеху. Не, это читал фактически. Kitobku, faktku. Да. Sudya hech narsa demadi-yu bizga. Okey, yutdi. Реально yutdi. Ya'ni Реально yutdi. Xullas, bizda do'stlar endi haqiqiy jang bo'ladi. Chunki 5 ga 5 bo'ldi. 5 ga 5 25. Landi, landi. Voy, Kozim, obuna bo'lmadingmi? Kozim vaq. Xullas, bizda haqiqiy final jangi, bu решающий raund, kim g'olib bo'lishini shu raund aniqlaydi. Bizda final raund 11-toifa qahramonlar toifasi. Super geroylarmi? Да, super geroylar. Xohlagancha qahramonmi? Personaj qahramon to'g'ri. Mana qara, Supermenlar. Go, давай, любой ni aytaman, давай. Yo, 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 qara, qara, eshit, Naruto degan anu, mana bunaqa nimadirlar qiladiganlar kerak emas. Nima kerak emas? U qahramon ular. 11 ta ayta olamanmi? 12 ta. 13 ta aytaman. 14 ta. 17 ta aytaman. Bo'l, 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 hisoblama. Bo'lgan. Nechta aytaman deding? 17 ta aytaman dedim, ayta olmayman. Bitta 18 ta aytaman. Ayta olmaysan. Aytolmayman rostdan. Final raundida Dudosh 18 ta qahramonni aytmoqchi ekan. Boshlaymiz. 1 2 3. Kapitan Amerika. Человек паук. Jim bo'lsa aytaman. Thanos qahramonmi ham to'g'ri. Qahramon. Чудо женщина, Batman, Hashirama, Tabirama, Naruto, Minata, Itachi, Millet. Hulk. E, Hulk aytding-ku. Aytmadi endi. Aytding-ku Hulk. Ya, to'xta, to'xta. Stop turing. Teacher Azam. Teacher Azam. Nima? Azam qahramoningmi? Bilasizmi? Aytolmayapti-ku. Ozoda menga stop qilib Rostdan hamda, uni stop qildinglar-ku. Yo, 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 yana nima bo'ldi bilasanmi? Boshlayapti-da, Kapitan Amerika deb ikkita barmoq qo'yadi. Kapitan Amerika tushunasiz? Ikkita barmoq o'sha. Kapitan Amerika. Thanos. Azamga nima bor? Bobur oyisi sen ham mayli, tushunardim bor. Mening qahramonim Boburni oyisi dedi. Mamut tekis turgan ekan. Yeb o'tiradi. Всё, sizlar yutdinglar, молодцы. Yes. Реально? Yeb ichib yutib ketdi. Sizlarga endi терпение deydi. All right, do'stlar. Всё, пошел на. Toifalarning ikkinchi qismida bolalar komandasi yutishdi. Axrik. Axrik komandasi yutishdi. Va do'stlar, shu notada albatta kanalga obuna bo'lib turib, videoga like bosishni ham unutmanglar. Keyingi sonlarida kimni chaqirishimizni ham yozib qoldiringlar. Qanaqadir ideyalar bo'lsa ham yozib qoldiringlar. Sibao bo'lib turinglar oxirida. Subaumi? Sub. Abrikos.